Nima uchun yetmoqchi bo'lgan maqomimizga yetishlikdan bizga to'siqlar bor? Nima uchun turgan holimiz bilan orzu qilgan maqomimiz o'rtasida katta masofa bor? Mavzu shunaligi 100% hammamizda shu narsa bor. Masalan, qaniyda bir pora Qur'on yodlab olsam deydi bittasi. Bir pora yodlab olgandan keyin endi 2 pora yodlab olsam deydi. Keyin 30 pora yodlab olsam deydi. Ha 30 pora yodladi. 30 pora yodlaganda qarang-da, u ham o'zini holatidan balandroq bo'lishni xohlaydi. Nimani xohlaydi? 10 xil qiroatdan ijoza olsam deydi-da, qora aka, to'g'rimi? Qarang, o'zi bir 30 pora Qur'onni yodlab olsa, bitta qiroat bilan katta narsa. Lekin yana ham yuksakroq bo'lishni xohlaydi. 1 million dollar bo'lsa yetardi deydi. 1 million dollar bo'lsa yetadi deydi. Yo'q, yetmaydi. O'sha 1 million bo'lgan kuni endi 10 million deydi. Demak, inson qaysi holatda turganidan qat'iy nazar yana ham balandroqqa chiqishlikni xohlaydi va bu normal holat. Bu tabiiy holat. Ammo ana shu maqsadiga yetishdan uni to'sayotgan narsa irodasining zaifligi.